بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصحيح المسند كتابدان مسند بشر بن سحيم رضي الله عنه. Sahabi nihoyatda hadisi oz rivoyat qilgan sahobalardan, shuning uchun ham hozir mana musnatda u kishini bor yo'g'i bir dona hadis kelyapti. Musnatda u kishini bor yo'g'i bir dona hadis keldi degani, o'zi sunanlarda qolgan musnat kitoblar, mustadraklar yoki boshqa hamma hadis kitoblarida ichida bor yo'g'i shu kishini shu bir hadisi bor xolos sahih hadis deganida, illo sahihayinda kelmagan bo'lsa sahihayindan boshqa bir dona shu hadisni rivoyat qilyapti bu kishi. Shuning uchun ham ismi ham sahobiyda, ya'ni kam uchragan, Bishr ibn Suhaym radhiyallohu anhu. Qolal imamu Abu Abdullah ibn Maja rahimahulloh, haddasana Abu Bakr ibn Abi Shayba va Ali ibn Muhammadin qala haddasana Waqi' an Sufyan an Habib ibn Abi Sabit an Nafi' ibn Jubayr ibn Mut'im an Bishr ibn Suhaym an Rasulullah sallallohu alayhi wasallam khataba ayyama tashriqi fa qala la yadkhulu al-jannata illa nafsun muslima wa inna hadhihi al-ayyama ayyamu aklin wa shurbin. Jannatga faqat musulmon jongina kiradi dedilar. Va bu kun bo'lsa yib ichishlik kunlaridir deganlar. Ya'ni qachon? Buni tashriq kunlari aytayaptilar. Tashriq kunlari qaysi? Hayitdan keyingi 2-chi, 3-chi, 4-chi kunlar. Mana shu kunlarda yib ichishlik kunlari, ya'ni hayit kunlari degan bu. Hop, buni endi Rasululloh hayit kunida la yadkhulu jannata illa nafsun muslima deganliklarining sababi o'sha bu fath vaqtlarida, keyingi ya'ni kunlarda Makkani islomga musulmonlar kirganda hamma aralash xo'rlash bo'layotgan vaqtlar bo'lgan. Zaif iymonlik, musulmon sifat odamlar hamma ko'payib ketgan bo'lganda. Shuning uchun ham Ummu Sulaym radhiyallohu anhu aytganlar, Rasululloh Hunaynga chiqayotgan kunlari, Hunaynda haligi bir rivoyatda o'tdik, xussar shabablar bor edi deb o'tdik-ku. Xussar degani qurol yaroqsiz chiqib olgan yoshlar, ya'ni o'shanaqa odamlar bor edi. Ular chiqib olganligining sababi aksar g'animat uchun chiqqan bo'lgan. Hunaynda, ya'ni fathdan keyin bo'lgan. U holatda o'sha musulmonlar ichida iymon uchun dinga kirish deyarli kam bo'lgan. Odamlar endi islomni izzati uchungina dinga kirgan. Boshqa chora yo'qligida dinga kirgan. Yo o'ladi yoki jizya to'laydi. Ana shu uchun dinga kirgan. U Muslim roziyallohu anhu aytgan bo'lgan o'shanda o'zi Rasulullohga, Hunayn kunida shu Qurayshning avboshlarini o'ldirib yuboring hammasini degan. Avboshlar degani o'sha qarang qasang'ilar degani. Nima uchun dinga kirganini bilmaydiganlar. O'shlarni hammasini o'ldirib yuboring degan. Ularda sizga foydasidan ko'ra ko'proq mana zarar tegyapti degan. Hunayn kunida o'shalar qochishni boshlab bergan, ular endi iymon yo'qda, joni shirin qochadi. Keyin haligi uncha joni shirin bo'lmagan musulmonman degan odamlar ham ularni qochishini ko'rib, mana qochyapti, men ham qochaman dedim, qochib yuborgan ular ham. O'shanda Muslim aytganlar, ularni hammasini o'ldirib yuboring degan. Rasululloh aytganlarki, Alloh taolo ulardan meni behojat qilib qo'ygan. Ya'ni o'ldirsa ham, o'ldirmasa ham, shu vaqtgacha ham Alloh taolo Rasulullohga nusrat berib kelgan. Shuning uchun Rasululloh ularni qutib qo'yganlar. Keyinchalik ularni aksari islomda iymon quvvatlashib haqiqiy musulmon bo'lib ketgan. Mana bu yerda ham shunga o'xshagan gap ularga o'xshagan odamlarga aytilganda, ya'ni jannatga faqat musulmonlar kiradi. Nomi musulmon bo'lib qolgan haligidagi musulmonlar emas, ya'ni. Musnadu Bashir ibn al-Hasosiy radhiyallohu anhu. Qala al-Imam Ahmad rahimahu, qala Imam Abu Daud rahimahulloh, haddasana Sahl ibn Bubakkar, akhbarana al-Aswad ibn Shayban an Khalid ibn Sumayr ibn Sadus an Bashir ابن نهيك عن بشير مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان اسمه في الجاهليه زحم بن معبد. يقال ذلك كان بشير ديجان صحابينين اسمه جاهليته زحم بوغان اكن زحم ابن معبد. فهاجر الى رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول الله هجرت قيب كيدلر. شونده رسول الله اونغا قراب اسمين نما ديدلر. او صحابي اسم زحم. زحم زحمدان اونينغاندا يعني زحمه ديغانليغي شو قينچليك ديغاندا مشقت ديغان. Shunda qala bal anta bashir dedilar. Uni ziddi bu, ya'ni zahmni ziddi. Bashir ya'ni bir xursandlik, shodlik degani. Qala baynama ana umashi ma Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marra bi quburi mushrikin. Rasululloh bilan yurib ketayotgan chog'imda mushriklar qabrlari oldidan o'tdilar. Faqala aytdilarki laqad sabaqa haula'i khayran katira. Mana bular ko'p yaxshilikni o'tkazib yuborgan dedilar. Mushrik bo'lib ketganlar, ya'ni ko'p yaxshilikni o'tkazib yuborgan bular dedilar. Uch marta shunday dedilar. Marra bi quburil muslimin. Keyin musulmonlar qabrlari oldidan o'tdilarda aytdilarki laqad adraka haula'i khayran katira. Bular bo'lsa ko'p yaxshilikka yetgan dedilar. Summa hanat min rasulillahi sallallohu alayhi vasallam nazaratun. Fa idha rajulun yamshi fil quburi alayhi na'lan.
keyin Rasulullohning bir ko'z qirlari tushdi. Hanat nazro degani bir ko'z qirlari tushdi bir tarafga ya'ni. Qarasalar bir odam qabrlar o'rtasida oyoq kiyimi bilan yurib ketayotgan ekan. Qabrlardan yurib ketyapti oyoq kiyimi bilan. Shunda Rasululloh ya sahiba sibtiyatayn dedilar. Sibtun deganligi sibtiyatun o'sha kavush degani. Ey ikki kavush egasi dedilar. Ya'ni kavush kiyib olgan odam degani ya sahiba sibtiyatayn. Voy hak alqi sibtiyatayk. Xolinga voy bo'lsin kavushlaringni tashla dedilar. Ya'ni bu bildiradiki qabristonda oyoq kiyim bilan yurib bo'lmaydi. Oyoq kiyim kiyib qabrlar ustidan yurib bo'lmaydi. Fanazara rajulu haligi odam bir qaradi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tanigandan keyin yechib haligi oyoq kiyimlarini otib yubordi debdi. Yani. Bu imtisalul amrda bo'lgan mubolag'a deydi. U Rasululloh otib olmaganlar ya'ni. Ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kelgan amrni shunday qabul qilishganki, shu mubolag'a tarzida qabul qilishgan. Yana bir misol, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kun bir odamni qo'lida tilla uzuk ko'rib qolganlar. Unda ya'mad ahadukum ila jamratin min jumalinnar fayad'uha fi yadihi deganlar. Birlaring jahannam cho'g'ini olib qo'liga uzuk qilib taqoladi deganlar. Ya'ni bu tillarga uzuk taqishlik erkak kishiga. Xuddiki qo'liga jahannamning bir cho'g'ini taqib olgandek deganlarda. Keyin haligi odam Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga shu gapni aytgandan keyin uzugini olib Rasululloh boshqa rivoyatda kelgan o'zlari uzugini olib Rasulullohga otib yuborganlar. Rasululloh uzugini olib otib yuborgandan keyin sahobalar aytganki, u odamga qarab, "Bu ol uzugingni, borib xotiningga ber masalan." Ayollarga mumkin-ku ya'ni tilla uzuk taqishlik. Yoki bo'lmasam olib borib uni eritib bir dinor qilgan masalan. Bir dinor bo'lsa o'sha ham bir mol bo'ladi. Deganda men Rasululloh uloqtirgan narsani qayta olmayman degan. Aslida Rasululloh uni olmadi demagan, yoki harom demagan olishliging. Faqat ular shu imtisalul amrda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga shu darajada bo'lsagan. Mana bu odam ham hozir oyoq kiyimini yech degan zohidlar yechib, oyoq kiyimini otib yubordi deyapti endi. Xo'p, bu oyoq kiyim bilan qabrda yurib bo'lmasligining hikmati, chunki innal mayyit yata'azzam mimma yata'azzam minhu al-hayy. Mayit odam tirik odam aziyatlanayotgan narsalardan aziyatlanadi. Uni ustida yurishligida oyoq kiyim bilan inson ham aziyatlanadi tirik holatda. Shuning uchun vafot holatida ham u aziyatlanadi. وقال الامام احمد رحمه الله حدثنا وكيع حدثني الاسود بن شيبان عن خالد بن سمير عن بشير بن نهيك عن بشير بن الخصاصيه بشير رسول الله صلى الله عليه وسلم bu kishini Bashir Rasulullah deb nomlanganligi Rasulullah uni Bashir deb nomladilar u shuning uchun u kishini nima Bashir Rasulullah deb nomlanyapti o'zi asli ismi Zahm edi innahu qol inna nabiyya sallallohu alayhi vasallam ra'a rajulan yamshi fi na'layni baynal qubur qabrlar orasida kavush bilan yurgan odamni ko'rib qoldilarida aytdilarki ey kavush sohibi kavushlaringni tashla dedilar hada hadisun sahih musnadu basra ibn abi basra radiyallohu anhuma qala al imam malik rahimahulloh مع تنوير الحوالك كتاب نامه بو وشي كتاب ده كيلترغان ده يعني عن يزيد بن عبد الله بن الهادي عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة أنه قال خرجت إلى التوري أبو هريرة يبنى من تور طاغية چختم فلقيت كعب الأحبار فجلست معه تور طاغدا كعب الأخبار يلقب وبلان أتردم منه توراتتان جفر برده Men unga Rasulullohdan gapirib berdim. Endi Tavrotdan albatta Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ijozat berdilar va hadisu an bani Isroil va la haraj deganlar. Bani Isroil to'g'risidagi hikoyalar, hadislar o'shlarda aytaveringlar, hech qisi yo'q deganlar. Modomiki undagi shirk gaplar, so'zlar bo'lmasa bo'ldi ya'ni. Shuning uchun hozir bular fikr almashyapti. Kabul ahbor o'z ismidan kelib chiqqandek ahborlardan bo'lgan. Ya'ni yahudlarning olimlaridan bo'lgan jahiliyatida. Abu Hurayra bo'lsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan xazinasi bor, ikki xazinasi. Endi ya'ni hadisi bor. Shuning uchun bular hozir fikr almashib o'tirishgan, ya'ni. Hop, haddastuhu an rasulullohim. Fa kana fima haddastuhu an qultu men unga aytgan hadislarim ichida aytdimki, deyapti Abu Hurayra. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Khayru yawmin tala'at alayhi ash-shamsu yawmul juma'a." Quyosh chiqqan eng yaxshi kun juma kunidir. Chunki u kunda odam alayhissalom yaratilgan. Bu bir illat mana. Ikkinchisi, u kunda u kishi jannatdan tushirilgan. Bu ham bir sababi. Jannatdan tushirilishlik aslida yomonmi, yaxshimi? Zohiridan yomon, lekin oqibati yaxshi. Nima uchun? Zohiridan yomonligi jannatdan quvildi, tushunarligi odam alayhissalom. Oqibati yaxshiligi biz qaytamiz jannatga endi mana. Bitta odam alayhissalom o'zi yaxshimidi yashagani yoki shuncha millionlagan zurriyoti bilan yashagani yaxshimidi? Shu zurriyotlari bilan yashagani yaxshiligida endi. Mu'minlar qaytadi jannatga. Shuning uchun nima deyiladi? Zohiri yomon, lekin oqibati yaxshi bo'lgan ish bu.
Val akıbetu lil muttaqin deganligi ham o'zi shu aslida. Taqvodorlar uchun oqibat ya'ni. Va fihi tiba alayhi. Va alaykum assalom. Mana shu kunda Odam alayhisalomning tavbasi qabul qilingan. Va fihi mat. Ana shu kunda Odam alayhisalom o'lgan. Va fihi taqumu sa'a. Ana shu kunda qiyomat soati qoyil bo'ladi. Yana bir illat bo'ldi mana bu. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ إِلَّا وَهِيَ مُصِيخَةٌ يَوْمَ الْجُمْعَةِ مِنْ حِينِ تُصْبِحُ حَتَّى تَطْلُعَ الشَّمْسُ شَفَقًا مِنَ السَّاعَةِ إِلَّا الْجِنَّ وَالْإِنْسَ Qanday ki jonzot bo'lsin, albatta juma kuni qichqirib turar ekan. Tong otgan paytdan boshlab to quyosh chiqquniga qadar shu qiyomat soati bo'ladi shekilli qo'rqib. Har bir hayvon jonzotlar Bomdoddan boshlab tong otkinga qadar qichqirib turar ekan juma kunida, juma kunining tongida shu bugun qiyomat soati bo'ladi shekilli deb qo'rqqan holatda. Chunki bu yuqorida aytildi-yu va fihi taqumus sa'a, o'sha kunda qiyomat soati qoyim bo'ladi. Endi Alloh taolo shuni bildirib qo'ygan deydi shuncha mahluqotga. Illo inson bilan jingina, ya'ni shundan g'aflatda ya'ni. Va fihi sa'atun la yusadifuha 'abdun muslimun wa huwa yusalli yas'alu Alloha shay'an illa a'tahu iyya. Va bu juma kunida bir soat borki qaysiki musulmon banda unga tasodif kelib qolsa, u namoz o'qiydigan holida to'g'ri kelib qolsa, Allohdan biror narsani so'raydigan bo'lsa, albatta Alloh taolo unga shuni beradi. Demak, hozir zohirdan hadisni qarasak, namoz o'qib turgan holatingizda duo qilib to'g'ri kelib qolsangiz o'sha holatga, Alloh taolo o'sha so'raganingizni beradi deyilyapti. Qala Ka'bun zalika fi kulli sanatin yawmun. Ka'bul ahbar aytdiki, yuqoridagi shunda bu har yilda bir kun bo'ladi xolos dedi. Har hafta juma kuni bo'lmaydi deyapti. Kabul axbor aytyapti. Muslajob soat bor-ku jumada. O'sha bir yilda bir kun, bir jumada bo'ladi xolos deyapti. Bir yilda bir jumada, har hafta jumada emas. Endi bunga Abu Hurayra aytyaptiki, fa qultu bal fi kulli jumatin. Abu Hurayra aytdiki, yo'q dedi, har jumada bo'ladi bu dedi. Fa qara Ka'bun at-Tawrata. Shunda Ka'b Tawratni o'qidi, aytdiki, sodaqa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni Abu Hurayrani tasdiqladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan bo'lsalar, to'g'ri Rasulullohniki to'g'ri. Demak, Tavrotda o'zgargan bo'lgan masalan. Yoki Tavrotda agar Ka'bul Ahbor Tavrotda olib gapiryapti-da, har yilda bir marta dedi-yu. Har yilda bir marta deganligi Tavrotda shunaqa kelgan bo'lganda, endi ehtimol u o'tgan ummatga shunaqa berilgan bo'lgan. O'tgan ummatga har yilda bir martagina musajob bo'ladi berilgan bo'lgan. Lekin bizda ummatga nima bo'ldi? Har jumada. Har jumada bir marta beriladigan bo'ldi. Oxir oqibat mana Ka'bul Ahbor Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tasdiqlayapti. Tavrotdagiga to'g'ri kelmasa ham Rasululloh rost aytganlar edi. Hola Abu Hurayra falaqitu Basrat ibn Abi Basrat al-G'ifori. Shunda men Basrat ibn Abu Basraga yo'liqdim keyin deyapti. Hozir demak to'rda Ka'bul Ahborga yo'liqdi-da, Ka'bul Ahbordan oldidan chiqib, keyin boshqa bir sahobiga yo'liqyapti. Basrat ibn Abi Basrat al-G'ifori. Faqol aytki men ayn aqbalta. Abu Hurayraga aytyapti. Qayerdan kelyapsan dedi. Men aytdimki to'rdan dedim. Shunda Basra aytdiki agar men senga to'rga chiqib ketishligingdan oldin yo'liqqanim deydi, shu to'rga chiqmagan bo'larding dedi. Ya'ni bekor chiqib kelibsan to'rga deganda, meni oldimga kelganing deydi, shu chiqmagan bo'larding to'rga dedi. Nima uchun? Chunki men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan hadis eshitganman, aytganlar: "La tu'malul matiyyu illa ila thalathati masajid." Uch masjidgagina ulov ishlatiladi. Matiy degani nima? Ulov. Ot bo'lsin, eshak bo'lsin, tuya bo'lsin. Ya'ni uch masjidgagina ziyorat uchun boriladi. Boshqa joyga borib bo'lmaydi. Boshqa joyga shunchaki borasiz. Uni fazilatini umid qilib emas ya'ni. Ziyorat uchun deganligida shu ma'nosi shu ya'ni. Uchta masjiddangina siz fazilat kutib borasiz. Masjidul Haromga uni fazilatini o'ylab borasiz, Ka'baga ya'ni. Masjidi Hazza dedilar. Ya'ni Masjidul Nabaviyga uni fazilat uchun borasiz. Va Masjidi Iliyoga, Masjidi Iliyo Baytul Maqdisga. Baytul Maqdisga unda bir fazilat borligi uchun borasiz. Qolgan joylarga bormaydi degani emas bu, tuya bog'lab. Qolgan joylarga ham boravering. Unda siz qolgan joylarda bir tabarruk deb bormaysiz. Borsangiz, ovora bo'lganingiz qoladi xolos. Hech qanaqa tabarruklik yo'q edi. Masalan, shu jumladan tur ham deyapti ya'ni. Aslida tur barakotligu ya'ni Alloh taolo unga qasam ichdi. Turisining deb. Va bundan boshqa Musa alayhisalomga Alloh taolo o'shida Tavrotni tushirdi yoki o'sha yerda Alloh taolo Musa alayhisalom bilan so'zlashdi. O'sha yerda Alloh taolo tajalli qildi Musa alayhisalomga. Shuncha fazilat bor, lekin bizga yo'q. U joylarda bizga boshqa fazilat yo'q. Shuning uchun Misrdan, Saudiyadan. Misrdan emas. O'sha Sinod, o'sha. O'sha to'y. Shaqqa ketib ketdingiz. Abu Hurayra. Mumkin-a?
Tur mu? Tağ mı? Bor ha, etdim lekin. Yaqda o'sha odam bizga keldi. Hozir bular bu yoqqa birlashib borasa kelish oson ish emas. Mumkin-da, ehtimol endi o'sha tur. Lekin bu tur ham shundayda hukmi. Bu tur sinoni hukmi ham, ya'ni unga bir tabarruk uchun borilmaydi. Boring, borasiz, shunchaki ko'rishlik yoki o'zida bir tanishlik uchun, lekin tabarruk degan ma'no shu 3 ta masjidda bor xolos. Aslida Abu Hurayra to'g'ringa tabarruk uchun ham chiqmagandi. Abu Hurayra nima uchun chiqdi unda? Kabul axbordoligiga chiqdi-da yo'lda. Kabul axbordan shu yerda bir ilm almashdi ya'ni. Qala Abu Hurayra thumma laqitu Abdulloh ibn Salam, keyin men Abdulloh ibn Salamga yo'liqdim deyapti. Fa haddastuhu bi majlisi ma'a Kabin al-Ahbar. Kabul axbor bilan o'tirganligimni ham aytib berdim. Yana bitta sahobiy yo'liqyapti endi Abdulloh ibn Salam. Va bu ham yahudlarning olimlaridan ya'ni. Wa ma haddasathu bihi fi yawm al-jum'ati va juma kuni to'g'risida aytgan hadisimni ham aytib berdim Abdulloh ibn Salam. Juma kuni to'g'risida aytgan hadisi har hafta juma kunda bir soat bor dedi-ku. Kab va kab aytdiki, bu bir yilda bir kun dedi. Shunda Abdulloh ibn Salam aytdiki, kazaba kab dedi. Bekor aytdi. Ya'ni kab aytgan bo'lsa bekor aytdi dedi. Shunda men aytdimki, keyin kab Tavrotni o'qidi. Tavrot o'qib keyin aytdi u ham har juma ekan dedi. Deganda Abdulloh ibn Salam aytdiki, unday bo'lsa to'g'ri aytdi dedi. Ma qala Abdulloh ibn Salam keyin aytdiki, qad alimtu ayyata sa'atin hiya. Men bilaman u jumadagi qaysi soatligini. Abu Hurayra aytdiki, shunda men unga aytdim, bilsang uni menga xabar qilgin. Wala tadinna alayya, tadinna degani menga baxillik qilma dedi. Ya'ni menga baxillik qilmagin, uni aytgin menga dedi. Qala Abdulloh ibn Salam aytdiki, shunda hiya akhiru sa'atin fi yawmil jum'a. Bu juma kunidagi eng oxirgi soat. Soat deganda bu hozirgi soat emas, albatta o'lchanadi. Kunduzini masalan. Kunduzining eng oxirgi qismi degani bu. Aynan 60 daqiqa emas ya'ni. Kunduzining eng oxirgi qismi ya'ni. Ana tadinnali. Baxillik qilmagan. Hop, kunduzining eng oxirgi qismi endi qaysi vaqtga to'g'ri kelib qoladi? Asrdan keyin. Ko'z botgan vaqtga to'g'ri kelib qoladi. Qala Abu Hurayra faqultu, shunda men aytdimki, "Wa kayfa takunu akhir sa'ati fi yawm al-jum'a?" Qanday qilib juma kuni oxirgi soatida bo'lar ekan u? Aslida Rasululloh yuqoridagi hadisda nima deganlar? Qaysiki musulmon banda unda namoz o'qiyotgan holda muvofiq bo'lib kelib qolsa musajob bo'ladi degan. Quyosh botayotgan paytda asrdan keyin namoz o'qilmaydi demoqchi bo'lyapti-da ya'ni. Quyosh botayotgan vaqtda namoz o'qilmaydi. Rasululloh bunda hozir namoz o'qib to'g'ri kelib qolsa deyaptilar. Va tilka sa'atu sa'atun la yusalla fiha. U vaqtda namoz o'qilmaydi-ku. Faqol Abdulloh sallam shunday aytdiki, "Alam yaqul Rasululloh sallallohu alayhi vasallam" Rasululloh aytmagan bilan "Man jalasa majlisan yantaziru solat fa huwa fi solatin hatta yusalliya." Kim bir majlisda o'tirsa, namozni kutib o'tirsa, masjidda ya'ni o'tiribsiz masalan, namozni kutib o'tiribsiz, mana bu odam namozda bo'ladi, to namoz o'qiguncha qadar. Namoz o'qigan hukmidasiz degan. Demak, hozir Abdulloh ibn Salam shunaqa jamlayapti. Asrdan keyin namoz o'qigan holat mumkin emas, lekin Rasululloh musajob bo'layotgan vaqtda namoz o'qib o'tirgan bo'lsa dedilar. Abdulloh ibn Salam aytayaptiki, siz o'tirib asrdan keyin duo qilib o'tiravering shomgacha, namoz o'qigan hukmida bo'lasiz, o'sha vaqtga to'g'ri kelib qolasiz, shu bilan o'sha mustajob duo vaqtiga tushuniladi deyapti. Qala Abu Hurayra faqultu bala, men shunaqa deganga qala huwa zalik, mana shu dedi. Ya'ni siz demak aynan namoz o'qib o'tirishingiz shart emas. Asrdan keyin jumaga shomgacha duo qilib o'tirishlik bilan ham o'sha ajriga erishiladi. Aslida ulamolar bu soatda ham ko'p ixtilof qilishgan. Ba'zilar buni jumada ikkita xutba o'rtasida degan. Ba'zilar juma namozida imom xutbaga chiqishligidan oldin degan. Ba'zilar juma namozining sajdasida degan. Abdulloh ibn Salom buni qaysi soatligini bilganliklari bu u kishiga yetgan shu fazilat. Xuddiki Laylatul Qadrga ba'zi sahobalar yetgan. Balon kechadi 21da edik degan, 23da edik degan, 27da edik degan. Bu ham aslida berkilingan insonlarni o'sha juma kunidagi vaqtga targ'ib qilish uchun, ko'proq o'sha kunda ibodat qilishlik uchun. Ehtimol boshqa vaqtga ko'chishligi mumkin asrdan. Chunki Rasulullohning so'zlarining zohiri aslida qaysiki banda undan namoz o'qib muvaffaq kelib qolsa deganligi zohiridan haqiqiy namozdir bu ya'ni. Zohiridan. To'g'ri Abdulloh ibn Salomni yuqorida aytganlari ham aslida yuqoridagi hadis bilan jamlab u kishi ijtihod qilganlar hozir. Bu sahobiyning ijtihodi ya'ni. Ikkita hadisni jamlab nima qilyapti? Ijtihod qilyapti. Qala al-Imom Ahmad rahimahulloh qara'tu ala Abdurrahman Malik عن يزيد عن عبد الله بن هاد عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة فذكر الحديث قال أبو هريرة فلقيت بصرة بن أبي بصرة الغفاري قال من أين أقبلت فقلت من الطور فقال أما لو أدركتك قبل أن تخرج إليه ما خرجت إليه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تعمل المطي
إلا إلى ثلاث مساجد، إلى المسجد الحرام وإلى مسجد إيليا أو بيت المقدس. يشكو هذا حديث صحيح. يشكو يعني قردان بيت المقدس ديجامه وبيت مسجد إيليا ديجامه شو ده شيخ خليل راوي. مسند بلال بن الحارث رضي الله عنه قال عبد الله مبارك في الزهد، كتاب الزهد، زهد يعني كتاب بارش الزهد كتاب ذلك الترجمة. أخبرنا موسى عن علقمة بن وقاص الليثي عن بلال بن الحارث المزني قال له إني رأيتك تدخل على هؤلاء الأمراء وتغشاهم، فانظر ماذا تحاضرهم به. بلال بن الحارث المزني علقمة بن أبي وقاص كتاب، علقمة بن أبي وقاص مشهور طابين كتابين بشي. بلال بن الحارث المزني إنه صحابي بشي. وشو طابين يأتي كي من سنة كوب كوريب من سنة ما أمير لرده عليك كرب شغب يفسن وش لرجع أورلاش بيفسن تغشاهم يعني. بعد شغلار أمير لرده عليك كرب شغب يفسن. حالا سن أولرده عليك كرب نمر لرده حاضر خليت كلي يعني. يعني نمر لرده شغب سنة يرجع كرب دين أمير لرده عليك. احتياط بوجن دين. چونكي من رسول الله صلى الله عليه وسلم دن إشت كمان إن الرجل لا يتكلم بالكلمة من الخير ما يعلم مبلغها يكتب الله له رضوانه إلى يوم يلقاه. Bir adam bir kelimeni yapıp koyadı, yakışlı kelimeni, onun kayı dereceleri geçtiğini bilmeydi ya burada. Lekin Allah Teala onge kiyen kıyamette yuluk künge kadar razılığını yazıp koyadı. Ve bir kişi bulsa bir kelimeni, yamanlık kelimesini yapıp koyadı, onun kayı dereceleri geçtiğini bilmeydi o zaman. Allah Teala onge kiyen kıyamette yuluk künge kadar gazabını uçan usibeti koyadı diyenler. Yani bunu ne için ayeti yaptı? Yukarıda emirlerde ağlayı kırıp yapırken de eğer bir ağız bir zulmüge ölerdi sebepçi bu kasayın örgünün içi kıyametke kadar hani şu boyunun gelene top giterdi dedi yani de bu diyen. Emirde ağlayı kırırsayız şu da ya bir ağız gibi yapıp bir yaşlı iki sebepçi bu kalasız onu bir münker doz getirsizlik iyi peki bir ağız gibi yapıp onu şu münkerde sabit edildi iyi sabit buluşu iyi sebepçi bu kalasız. Mesela şu camda bugün fitneler daha hazır külle mesela karim. Uşanında birinci başlayın de şu öldürüşlik o şeydeki muftiler şuna karar bu bir kılasıydı, birinci bölüm. Öldürdü yani yani. Çıkartken, namayışçılardı yani. Öldürdü yani. Hani şunu bir ağız kelimesi bile mi? Yani 5 yıl buldu mu? 5 yıldan beri o şey fatuvanı avgan o adam. Aslında doğru o fatuvayı kalmış kıymaydı. Lekin sebep de o şey. Kerek mi o şey geldi? Hani şu sebep, şimdi şunu ana kıyametke kadar ulayetken, hani şu minlegen, koçken, olgen, hemmesini günahı o şey birgen fatuvanı adamın boyunu geçişerdi. Çünkü aynen bu hadiste amirlerde ağlayı kirip çıkartken adam geldi yani. Ben şu ağzınki ihtiyat bulsayın kirip çıkıp yürgün diyordu yani. Ve kâne alıqamat yakul rubbe hadisin qad hâle beyni ve beynehu mâ semâtu min bilal. İhtimal hadisinin bazı kısmı men bilen onun ortasını tosup koyuyor. Men onu bilal'dan iş talma gelmez diyordu. Yani bazı kısımları yani buluşu mümkün hadisi diyordu. Hâda hadisin sahihun alâ şerti şerkeyi. Musnadu bilal ibn-i Rabah radıyallahu anh. Hâle l-imamu Ahmet rahmetullah. این یکارده که بر مثال است دیگه مثلا قرآن دن یعنی یکارده بر آدم بر گفته گفته رو قویده ما نمیده ده خدیسته اونو نفسه ده ما یعلم مبلغه ها ده دیو خیلی درجه گیش نیم بل میده دوزه یخشتی گفته گفته رو قویده قیام بلکه چه الله اونو راز لگی نیازو قویده دیگه دیگه من آخری قرآن ده که گن نیشت قصه لرده یاسن ده که گن حالی که آدم بر پیغمبر ده همه یقی گنو إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما كين وش قصان فعززناهم بثالثين وش قصان آخر ده الله تعالى المدجان بر آدم پیغمبر لرگی ایمان کلتری لرده گن دیگه وش آدم قصاسی نو قیامت کیش قال دم بر آغازیت کن کلی بس وکی موسى عليه السلام ده علی آدم قصاسی نو الله تعالى کلتری گن موسى عليه السلام ده و قال رجل من آل فرعون اكتم ایمانه اتقتلن رجلا ان يقول ربي الله دیگن bir og'iz gapi juda katta mavzu emas aslida bitta robbim olloh degan bitta odamni o'ldirasizlarmi deb aytdi o'sha odamni gapini alloh taolo mana qiyomatgacha qur'onda qoldirdi yoki undan tashqari muso alayhissalom misrdan qochib chiqish paytidagi holatiga qarasangiz vaja rojulun min aqsol madinati yasa u boshqa u o'sha yosindagisi boshqa muso alayhissalomni oldiga kelib ya'ni faxruj inni laka min nasihin deganligi ya'ni qochib chiq ketgin men senga nasihat qilyapman deganligi o'sha odamni qissasi ham قیامت که شما قرآن ذکر کرده، اون یه مثال داره که یعنی قرآن سوره. یا که حدیث رسول الله صلی الله علیه و آله اون مثال نه. افضل شهدا عند الله رجل قال كلمة الحق عند سلطان جائر فأمره ونهاه فقتله دیگر در. این افضل شهدا الله حضور ده ظالم پادشاه طالع کتور بر آغاز حق کلمه زن عید کن انسان. اون یه معرف تهیم مگر خیلی نتیجه ده اون اول دریان. هنر شو قیامت ده حمزه بن عبدالمطلب صحفه دیگه شاهد دیگر در یعنی. مسند بلال ابن رباح رضي الله عنه
قال الإمام أحمد رحمه الله. Demek ki Bilal'lerden, iki de Bilal buldu sahabelerde çilen. Bilal ibn-i Haris, yukarıda ikisi bu. Bilal ibn-i Rabah, meşhur Bilal, radıyallahu anhu, bana şu kişi yani. قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا وكيع عن شعبة عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن بلال قال لم يكن ينهى عن الصلاة إلا عند طلوع الشمس فإنها تطلع بين قرني الشيطان. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazdan kaytarmazdılar. İlla şu kıyas çıkıyorken peytte yine kaytarardılar. Çünkü bu şeytanın iki şahı arasından çıkardı derdiler. Bu şey ya, şeytanın sığınırken macuslarga ibodatiga o'xshab qolmasligi uchun qaytarilgan. Inson bunda ham o'sha vaqtda namozni qasd qilib o'qishligi qaytarilgan. O'zicha bir turib namoz o'qimoqchisiz. Mana shu holatdagina o'sha qiyos chiqayotgan holatda o'qimaysiz. Zavotul asboblar mustasno, ya'ni sababi bo'lgan namozlar o'qiladi. Hada hadisun sahih. Qol Abu Davud rahimahulloh, haddasana Abu Tawbah ar-Rabi' ibn Nafi', akhbarana Muawiyah ya'ni ابن سلام عن زيد أنه سمع أبا سلام قال حدثني عبد الله الحوزني قال لقيت بلالا مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم بحلب. بلال جي يلختم ديت حلب ته يعني شام ده رسول الله ده مؤذن بلال جي يلختم ونجي اتتم كي يا بلال حدثني من قبل حدثتين كده يعني كيف كانت نفقة رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله نين نفقة لار خنقة ده شبر حدثتين ديت يعني رسول الله نفقة لار توكس ده nafaqalari ya'ni Rasulullohni ahliga qiladigan nafaqalari degan. Qala ma kana lahu shay'un. Rasulullohda hech vaqosi yo'q edi deyapti. Kuntu ana allazi ali zalika min. Rasulullohdan shu ishlarga voli bo'lgan men edim. Ali degani voli degani. Ya'ni shuni men qilardim. Rasulullohning nafaqasi, ahliga berayotgan narsalarini hammasini, xizmatini men qilardim deyapti yani. Munzu ba'asahullohu hatta tufi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh Alloh taolo u kishini payg'ambar qilib jo'natgandan boshlab vafot etgunlariga qadar hamma ishlarini men qilardim dedi. Va kana iza atahul insanu musliman faraahu ariyan ya'muruni fa antaliqu fa astaqridu fa ashtari lahu al-burdata fa aksuhu wa at'imuhu. Agar bir inson musulmon bo'lib kelib qolsa, Rasululloh uni kiyimsiz holda ko'rsalar, menga buyurardilar, men borib qarz olib, unga bir chopon sotib olardim-da, kelib unga kiygizardim va taomini berardim dedi. Qarz olib ya'ni. Aslida Rasululloh unga mas'ul emas edilar. Lekin Alloh taolo aytgandek, harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim degan. Insonlarga haris bo'lgan Rasululloh, mu'minlarga mehribon bo'lgan. Qarzga olib borib kiygizib olardim deyapti. Rasulullohning buyrug'i bilan-da, ya'ni buni. Rasulullohning buyrug'i bilan. Va shuning muqobilida shuning uchun ham Alloh taolo mu'minlarga farz qilib qo'ydi-da, ya'ni mu'minlarga o'zlaridan-da payg'ambar avlodidi-yu annabiyyu avla bil mu'minina min anfusihim degan. Yani, mu'minlarga o'z nafsidan-da payg'ambar avlod. Xuddiki mana payg'ambarimiz ham o'z nafslaridan-da ularga avlolik qilganlaridek. Hatta i'tarazani rajulun minal mushrikin, bir kuni bir mushrik inson mening yo'limdan chiqdi-da, aytdiki: "Ey Bilol", dedi. "Menda mol ko'p", dedi. "Inna indi sa'atan". "Meni molim ko'p", dedi. "Fala tasaqrid bin ahadin illa minni". "Hammadan qarz olaverma, menga kel, men o'zim qarz beraman", dedi. Endi bu ham bir o'zini ko'rsatganda endi bu ham. "Mendan qarz ol", dedi. "Menda pulim ko'p", dedi. "Fa fa'altu", men shunday qildim, haligi mushrikdan qarz oldim, deyapti. فلما ان كان ذات يوم bir kuni tahorat qilib turib, keyin turib namozga azon aytayotsam, qarasam o'sha mushrik bir jamoat ichida tijoratchilar bilan kelib qoldi. فلما ان رااني meni ko'rgan zahot: "Ey habashi", dedi. "Men ya labbahu", dedim. Ya'ni labbay degan. فتجهمني menga yuzini burishtirdi. Jirkigan ya'ni, bilon degani, jirkigan. Va qala li qawlan ghaliza, menga juda qattiq gap gapirdi, deyapti. Ya'ni qulsan degan, qorasan degan, pulni ber degan. O'zi berib qo'ydi, o'zicha hech kim bundan so'ramagandi. Faqat mendan qarz so'radi, ya'ni qarzga bergan edi, tegingga bermagan aslida. Va qala li menga aytdiki: "Atadri kam baynaka va bayna shahr?" Yangi oy bilan sen o'rtangda necha kun qoldi, bilasanmi, dedi. Ya'ni yaqinlashyapti vaqting deganda haligi. Tayyorlan degan. Qala qultu qorib, yaqin qoldi, dedim. Qala o'zi demak hali qarzi muddati ham tugamagan hali. Yaqinlashdi xolos, kelib shunga ta'na qilib ketyapti bilolgan. Qala innama baynaka va baynahu arba. Sen bilan yangi oy o'rtasida 4 kun qoldi, dedi. Fa akhuzuka billadi alayk. Agar o'sha 4 kun ichida bermasang, ustingdagi qarz evaziga o'zingni olib ketaman, dedi. Qul qilaman yana deganda. Arablarda bu narsa odat bo'lganda, ya'ni qul odam qullikdan chiqib ketsa ham mana shunaqangi holatlarga tushib qolsa yana qul qilib olaverishgan u degani. فَأَخُذُكَ بِالَّذِي عَلَيْكَ deganda ustingdagi qarz evaziga emas, o'zingni olib ketaman, dedi. فَأَرُدُّكَ تَرْعَى الْغَنَمَ كَمَا كُنْتَ قَبْلَ ذَلِكَ. Oldin qanday bo'lgan bo'lsa, shunaqa qilib qo'y boqadigan qilib qo'yaman, dedi.
kul qilaman deganda ya'ni. Fa akhadha fi nafsi ma ya'khudhu fi anfusin nas. Odamlarni ko'ngliga tegadigan narsa mening ko'ngliga tegdi shunda deyapti. Ya'ni u birinchidan o'ziga olmagan bilan masalan. O musulmonlarga choqon kiygizaman deb olgan o'zi ya'ni. Yana endi qul qilaman deyapti. Endi o'zi qullikni ko'rib chiqqan odam bu kishi ya'ni. Qanaqa holatga tushishligi ma'lum-da endi. Hatta ida sollaytul atama xuftonni o'qiganimda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytib keldilar. Ahllarga qaytdilar. Shunda men Rasululloh taolaga kirishga izn so'radim. Menga izn berdilar. Men aytdim, "Ey Rasululloh, ota-onam sizga fido bo'lsin. Ana u mushrik allazi kuntu atadayyan min. Undan qarz olib yurgandim. Menga shunaqa deyapti" dedi. "Valaysa indaka ma taqdi anni. Sizda ham yo'q mendan qarz to'lashga beradigan narsa. Va menda ham yo'q" dedi. "Va u meni sharmanda qilyapti" dedi. "Fa'azanli, menga izn bering an abiqa ila ba'dha ulayl ahya allazina qad aslam." Men shu qochib ketay dedi. Shu musulmon bo'lgan ba'zi qabilalarga qochib ketay dedi. Hatta yarzuqallohu ta'ala rasulahu sollallohu alayhi vasallam. Qochib yib ketmaydi albatta. Mushuk tupli bo'lsa ham. Yo'q bo'lgandan keyin nima qiladi endi? Loj yo'qda endi. To Alloh taolo rasulini rizq qilib berguncha qochib turay deyapti ya'ni. Mendan keyin o'shani to'laysiz deyapti. Ya'ni bu pul kelguncha qochib turay deyapti. Yib ketish emas maqsadi ya'ni qochib. Fa kharajtu, men shunda chiqdim. Hatto manzilimga keldim. Qilichimni va uning qinini qovushimni va qalqonimni boshimni ostiga qo'yib yotdim. Ya'ni mabodo kelib qul qilaman desa turib urishaman deganda ya'ni nima qiladi bu? Qul bo'lmaydi kofirga endi yana. Hatta idan shaqqa umudu subh tong pallasi yorishganda avvalgi tong pallasi, ya'ni haligi fajr sodiq deydi, fajr kozib deydi ya'ni. Arattu an antariq, endi ketmoqchi bo'lib turganimda bir inson yugurib kelib chaqirib qoldi. "Ey Bilol" dedi. "Rasulullohga qaragin" dedi. Sallallohu alayhi vasallam. Shunda men bordim, Rasululloh taolaga yetdim. Qarasam, to'rtta ulov munaxot degani rokaib tuyaga ishlatiladi. Tuyani yotqizib qo'yilgan holatiga munax deyiladi. To'rtta tuya rokaib deganligi shunaqa tuyaki, karvon tuya. Shunchaki tuya emas. Tuyani karvon qilganda ustida haligi ortadigan uni shu narsalar bo'ladi-yu. Savdogar. Ha, savdogarlar tuyasi o'sha. To'rtta tuya yotqizib qo'yilgan ekan deyapdi. Ustida yuklari bilan. Izn so'radim. Shunda menga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam abishir dedilar. Mana xursand bo'lgin. Faqat ja'akallohu biqadoik. Alloh taolo sening qazoingni mana qarzingni to'lovingni keltirdi dedilar. Keyin menga aytdilarki, "Alam tarar rakaibal munaxotil arba?" Haligi yiqitib qo'yilgan 4 ta tuyani ko'rdingmi dedilar. Men ha dedim. Shunda aytdilarki, "Senga o'shlarning riqobi va usti ham senga" dedilar. Ya'ni tuyalarning o'zi ham ustidagi haligi taqir tuqirlari ham, karvoni ham hammasi ustidagi senga dedilar ya'ni. Fain alayhinna kisvatan va ta'am. Ustida kiyim-kechak bor, taom bor. Ularni menga Fadak qabilasining kattasi hadiya qildi dedilar. Bir podshohdan Rasulullohga hadiya bo'lib kelib qolgan edi bu. Faqbid hunna, o'shlarni olganda vaqti daynik qarzini to'lab kelib bor dedilar mana. Mana bu Rasululloh so'zlarini tasdiqi. Rasululloh boshqa bir hadisda "Man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha addallohu anhu" deganlar. Kim odamlarning pulini olganda ado qilish niyatida olsa Alloh taolo uni ado qilib qo'yadi. Hayoti dunyoda ham yoki hayot dunyoda ado qilolmasangiz oxiratda ado qilib qo'yadi. Alloh taolo o'zi ya'ni. Fa'altu, men shunday qildim. Fazakara al-hadis, kim bu hadisni zikr qilgan uzun qilib, summa intalaqtu ila al-masjid, masjidga bordim. Qarasam Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjidda o'tirgan ekanlar. Rasulullohga salom berdim. Shunda Rasululloh "Ma fa'ala ma qibalak?" Sen tarafdagi narsa nima bo'ldi dedilar. O'sha yuqoridagi karvonni aytayaptilar ya'ni. Qultu, men aytdimki, "Qad qadallohu ta'ala kulli shay." Hamma qarz Alloh taolo to'ladi. "Kana ala Rasululloh, Rasululloh zimmasidagi qarzlar hammasi to'landi" dedim. "Falam yab qoshay, hech narsa qolmadi" dedi. "Qala afadala shay'un?" Hech narsa qolmadi deganda qarzlardan hech narsa qolmadi. Karvondan emas ya'ni. "Afadala shay'un" dedilar. Ya'ni hali karvondan biror narsa qoldimi dedilar. Men ha dedim. "Qala unzur an turihani minhu" dedilar. "Qara, meni o'shandan qutqargin" dedilar. Bu yoki bir musibatda endi bu. Aslida bu ne'mat edi-ku endi. Bizni haqqimizda-da masalan. Rasululloh hozir aytayaptilarki, "O'shandan meni qutqargin" dedilar ya'ni. "Fa inni lastu bidakhilin ala ahadin min ahli hatta turihani minhu." Men ahlimdan birortasini oldiga kirmayman toki sen meni o'shandan qutqarmaguncha dedilar. Ya'ni bor tarqatni yo'qotamasin deganlarda. Falam masallar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam al-atamata da'ani. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qiftonni o'qigandan keyin meni chaqirdi. Faqol aytdilarki, "Ma fa'ala allazi qibalak?" Sen tarafdagi narsalar nima bo'ldi dedilar. Men aytdimki, u men bilan hech kim kelmayapti dedim olgani ya'ni. Fabata Rasululloh sollallohu alayhi vasallam fil masjid deyapti. Masjidda o'xladilar. U kirmaganlar ya'ni to'g'ri o'shani taqiqlamaguncha ahlimga kirmayman deganlar.
va qassol hadis, keyin o'sha hadisda aytib berdi, hatto ida sallal atamata, ya'ni minal g'od, ertasi kuniga ham xuftongacha masjiddalar demak. Da'an yana meni chaqirdilar. Qola ma fa'ala allazi qibalak dedilar. Nima bo'ldi sen tarafdagi narsa? Qola qultu qud arahakallohu minhu ya rasululloh. Alloh sizni qutqardi shundan. Takabbara Allohu akbar dedilar va Allohga hamd aytdilar. Shafaqan min an yudrikahu al-mautu wa indahu zalik. Rasululloh huzurida o'sha mol turgan holatida o'lim yetib qolishidan qo'rqqandilar deydi. Summa tabatuhu kin Rasulullohning ortidan ergashdim hatta iza jaa azwajahu ayollari oldiga keldilar. Birma bir ayollarga salom berdilarda, keyin yotadigan uylarga kirdilar. Fa hada allazi saltani. Bilol aytayaptiki, sen so'ragan Rasululloh nafaqasi mana shunaqa edi deb. Rasululloh nafaqasi yo'q edi o'zida, yo haqiqatda mana kelganida ham tarqatib bo'lib, keyin ahlilarga kirdilar deydi mana. حدثنا محمود بن خالد أخبرنا مروان بن محمد أخبرنا معاوية بمعنى إسناد أبي توبة وحديثه قال عند قوله ما يقضي عني فسكت عني رسول الله صلى الله عليه وسلم فاقتمزتها بلال أيتلارو يعني من ده سيزجة توليدين نرسة يوغ سيزجة من قرزين توليدين نرسة يوغ ديو رسول الله بلال بارب وشان ده رسول الله سكت قلدلار Bilol hozir borib aytdiki Rasulullohga, men ham ma'lum yo'q to'laydigan dedi. Sizda ham yo'q deganda Rasululloh sukut qildilar. Shu joyda keyin faqtamaztuha degan. Iqtamaztuha deganligi Rasulullohning o'sha jim turganliklarida men o'zimni aybdor his qildim deyapdi. Ya'ni Rasulullohni shu uyiga solib qo'ydim deb o'ylagan. Rasulullohni uyiga solib qo'ydim. Sizda qarzingiz to'laydigan pul yo'q deb men o'shanda o'zimni nafsimni iqtamaztuha degani juda yomon ko'rdim degani. Hada hadisun hasan. مسند ثابت بن ضحاك رضي الله عنه قال أبو داود رحمه الله حدثنا داود بن رشيد قال أخبرنا شعيب بن إسحاق عن الأوزاعي قال حدثني يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو قلابة قال حدثني ثابت بن ضحاك قال نذر رجل على عهد النبي صلى الله عليه وسلم أن ينحر إبلا ببوانا Rasululloh zamonida bir odam nazr qildi, buona degan joyda bir tuya so'yaman dedi. Nimaga aynan o'sha joy bir sabab bo'lganda oldin masalan odamlar bir joyda tuya so'yishni nazr qilsa, o'sha joyda bir barakot bor deb e'tiqod qilganda, o'zimiz ham avliyoning qabri bor, boshqa bor deb e'tiqod qilib o'ylab, o'sha yerda so'yadi-ku, ya'ni. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga keldi, faqol aytdiki, "Men nazr qildim buonada tuya so'yishlikka." Shunda payg'ambarimiz aytdilar, "Nima, u yerda bir sanam bormi jahiliyat sanamlaridan bir ibodat qilinadigan dedilar. Shunda u odam yo'q dedi. Shunda aytdilarki Rasululloh hal kana fiha aidun min ayadihim. Yoki yerda sanam bo'lmasa ham o'sha mushriklarning bir bayramlaridan bir bayram bo'larmi yerda? Mana bildiradiki masalan shunaqangi mushriklarning bayramlari bayram bo'ladigan kunlar va o'sha joylarda qurbonlik qilib hayvon so'yib bo'lmaydi. Ularga o'sha o'xshashlik bo'lib qoladi. Masalan bizda o'sha haliga ana haykallar nimalar onani ramzi bir nimalar bo'layotadi-yu yani ana shunday o'yin haykali shunaqangi joylar yani hammasi o'sha joylarda ya'ni uylarda bir qurbonlik qilib bo'lmaydi. Qolu aytdiki yo'q ya Rasululloh unaqangi birorta bayram bo'lmasdi u yerda deyishdi. Qola nabiy sam aytdilarki avfi binazri unday bo'lsa nazringa vafo qilgin dedilar. Fa innahu la vafa li nazrin fi ma'siyatillah chunki Allohning ma'siyati bo'ladigan o'rinda Alloh nazrga vafo qilishlik yo'q deganlar. Ya'ni demak ma'siyat bo'lganda yuqoridagi suratlarga o'xshab unda uning nazri lag'u bo'ladi. Ya'ni bekor, hech qanaqangi nazrga vafo qilmaydi. Wala fi ma la yamliku ibn adam. Odam bolasi o'zi molik bo'lmagan narsada ham nazr yo'q. Nazr bog'lanmaydi ham ya'ni lag'u bo'ladi. Qanday endi masalan o'zi molik bo'lmagan narsa osmondagi qushni olib beraman deb nazr qildi masalan. Dengizda suzib yurgan baliqni olib beraman deb nazr qildi. Anaqa nazrlar odam bolasining mulkida bo'lmagan narsa deyiladi. Hada hadisun sahihun ala shart ash-shaykhayn. مسند ثعلبة بن الحكم رضي الله عنه قال الإمام أبو عبد الله بن ماجه رحمه الله حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو الأحوص عن سماك عن ثعلبة بن الحكم قال أصبنا غنما للعدو فانتهبناها دشمنين بر قويلارنا قولجة كرتتك ده ونه بس انتهبنا ديگن لگه شو تلان تلاش قلدك ديگن وكوب اچره ديگن سوال حاضر كنده وتكن درس دم اتكن ديگن shuni borib uni o'zlaricha mana dushman haqiqiy masalan kofir haqiqiy dushman bizga urush qilayotgan bir dushman shuni borib ularni talon-taroj qilyapti ikkitasi masalan qo'rqitib ularni borib pulini olyapti yoki boshqa qilyapti intahaba deydi shuni keyin biz qozonlarni tikladikda pishirdik haligilarni deyapti-da so'yib qo'ylarni qozonlarga soldik deyapti famarra nabiy sallallohu alayhi vasallam bil qudur
Rasulullah sallam qozonlarda oldidan o'tdilarda fa amara biha buyurdilar fa ukfiyat qozonlar og'darib yuborildi deyapti. Bu aslida boshqa bir hadisda o'tgandik. Xaybarda yuqorida Buxoroda o'qidik-ku, yovvoyi eshaklarni g'animatga olinib, pishirib yeyilayotganda ham sahobalar bilmagan haromligini borib, unda ham xuddi shunaqa qozonlar bilan to'kib yuborilgan. Unda endi eshak haromligi uchun edi. Rasululloh sallam keyin eshak go'shtini harom deb sahobalarga aytgandi. Lekin bu yerda qo'y go'shti bu. Qozoni bilan og'darib yuboryaptilar. Nimaga? Keyin aytganlarki, inna nuhbata la tahillu. Talon-toroj qilish halol emas deganlar. Kimdan talon-toroj qilindi aslida? Kofirlardan, ya'ni dushmandan. Lekin o'z boshimchalik bilan talon-toroj qilish halol emas. Ochiq dalil bu yuqoridagi shu so'ralayotgan masallarga kofir yurtiga borib, o'sha yerda yurgan odam masalan, o'sha yerga kirib, supermarketdan bir narsani kissasiga solib chiqib, shuni g'animat deb, shuni tunashligi, ya'ni bu narsa halol bo'lmaydi. G'animat bo'lsa, amir deb tan olgan odamingizni buyrug'i bilan, o'shani izni bilan bo'lish kerak va siz o'sha g'animat o'shanga topshirishingiz kerak. Hamma o'zicha g'animat qilavermaydi, ya'ni o'zi amir buyrug'i bilan bo'ladi, falon joyda g'animat qilgin deydi va siz keyin o'sha g'animatni olib o'sha amirga topshirasiz. U amir keyin sizga o'zingizni qilgan harakatingizga qarab hissa ajratadi. Hammasini o'zicha keyin taqsimlamaysiz uni. Yani. Amir sizga g'animatni xumusidan, ya'ni 5 ga bo'lib, 5 dan 4 qismini o'sha mujohidlarga taqsim bergandek sizga taqsimlaydi. Lekin mamlakat qil har kishim o'zicha borib olib ketaverishligi buni nuhba deyinlar. Rasululloh hozir bunda uqubat qattiqroq bo'lsin deb to'kib yuboryaptilar. Men aslida bu halol taom edi-ku bu, ya'ni hozir bir kishi aytishi mumkin-da, isrof qildimi kerak edi buni. Masalan, to'kib yubormasdan ha endi bo'pti deb yeb qo'yaversa bo'lmasmi endi halol taom. Uqubat qattiq bo'lishligi uchun shuning uchun ham keladiki, tarbiya sohasida tarbiya sohasida qilingan har qanaqangi ish isrof sanalinmaydi. Masalan, mana jihoz, shuni bir farzandingizmi yoki ayolingizmi masalan, qarasangiz, shuni qo'y desangiz qo'ymasa, qo'y desangiz qo'ymasa, keyin olib devorga bir urib sindirasiz. Ana shu isrof deyilmaydi. Tarbiya bo'ladi. Shundan keyin shu telefonni olsa, o'sha singanini o'ylaydi-da o'sha. Ana shu yana bir sinadi hozir deydi, qo'ymasam deydi-da. Bu tarbiya sohasida isrof bo'lmaydi. Chunki shunday qilmasa odamga tarbiya bo'lmaydi aslida, ya'ni. Mana bu yerda ham hozir Rasululloh odamlarga bo'lmaydi bu ishlaring. Ikkinchi marta bunday qilmanglar desalar, aslida sahobalarda biz yaxshi gumon qilamiz, ular qilardi shunday, lekin shu Rasululloh ummatga shu bir dashnom bo'lsin deb qozon bilan og'dirib yubordilar. Hada hadisun hasanun. Xo'p, Alloh a'lam, shu qilsak bo'lar ekan.